Men ayolmanmi o'zi? Men shunchaki charchadim. Erkak o'rnida erkak bo'lishdan charchadim. Mard ayol bo'lishdan, kuchli ayol bo'lishdan charchadim. Hammasini nozik yelkamga olishdan, yolg'iz yig'lashdan toliqdim. Men ham ayol bo'lishni istayman. Ichimdagi erkakni o'ldirib, baxtli, sevgidan chaqnagan ko'zlarim bilan yashashni istayman. Menga ham kimdir nimadir ilinishini, buni olib qo'y, senga oldim deyishini istayman. Shuni aytardimki, erkakka aylanib borayotgan ayollar tez kunlarda barchangizga ayollik baxtini beminnat bera oladigan biri uchrasin. Asli ojiza, ammo kuchlilarim, hammangizga baxt tilayman. Baxt. Chunki bugungi kun ayollariga baxtli bo'lish juda ham qiyin bo'lyapti. Juda ham.